alaykum, hurmatli obunachilar, sog' salomat yuribsizlarmi? Sizlarga bir ajoyib xush xabarimiz bor. Xo'jand kafemiz boshqa joyga ko'chib o'tganda, hozir ko'p odam uni adresini topa olmayapti kafeni. Televizorni 4-5 строение 2 va mana shu orqamizdagi Xo'jand kafega bemalol kelaverasizlar. Bu yerda lichniy kabinalar ham bor. Bemalol yeb ichib o'tirib ketaverasizlar. Videoni oxirigacha ko'rsalaringiz, batafsil kafeni reklama qilib o'tamiz.